yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qiling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz hamyurtlar aziz yurtdoshlar barchalaringizga kirib kelayotgan qurbon hayiti bayrami muborak bo'lsin alloh taolo mazkur bayram kunlari xonadoningizga qut baraka va yaxshiliklarni ato etsin qilgan qurbonliklaringizni o'z dargohida husni qabul aylasin mazkur qurbon hayiti arafasida vaq xayriya jamoat fondi ijtimoiy ko'makka muhtoj bo'lgan oilalar boquvchisini yo'qotgan oilalar hamda diniy soha xodimlari farzandlari uchun samarqand darvoza majmuasi hamda Little Italy pizza markazi homiyligida tashkil etilgan bayramimiz boshlanish arafasida ushbu maydonchada aziz bolajonlarimiz uchun qurbon hayiti hadiyalari taqdim etiladi yuqori qavatda esa 1 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimiz uchun ushbu o'yin maydonchasi hamda 7 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolajonlar esa mazkur o'yingohda kun davomida mazza qilib hordiq chiqarishlari mumkin shuningdek bolajonlarimiz va ularning ota onalari uchun 5 d sinema kinoteatri hamda turli attraksionlar xizmatda bo'ladi ta'kidlash joizki bugungi bayram davomidagi bolajonlar va ularning ota onalari uchun bo'ladigan eng yaxshi hadiyalardan bittasi bu tadbirimizning bosh homiysi little Italy pizza markazi tomonidan taqdim etiladigan mazali pizza lata maroqli o'tkazasizlar degan umiddaman bayram bilan yana bir bor tabriklayman скажи я скажу техника, мамочка моя.

mana judayam mazza qilyapmiz baxga minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz mazza qilib o'ynashyapti mana to'rtta bolam bilan keldim alhamdulillah mazza qilishyapti rahmat kattakon bilamizki bugungi tadbir ajoyib tarzda o'tib bolajonlar o'z uylariga olam olam quvonch va yaxshi kayfiyat ila qaytdilar va tabiiyki bundan ota onalari ham xursand bo'ladilar mazkur tadbirni tashkil etishda yaqindan yordam bergan samarqand darvoza ko'ngil majmuasi undagi o'yingoh rahbarlari hamda bosh homiyimiz little italy pitsa markaziga o'z minnatdorligimizni bildiramiz alloh taolo mazkur tadbirga hissa qo'shgan barcha insonlarni sahovatgecsha vatandoshlarimizni ikki dunyoda aziz qilib o'zi mukofotlasin siz ham biz bilan birgalikda xuddi shunday tadbirlar orqali o'ksik qalblarga va yarim ko'ngillarga quvonch ulashishingiz mumkin barchalaringizni homiylikka va hamkorlikka chorlab qolamiz qurbon hayiti barchalaringizga muborak bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh